Assalomu alaykum, bebaho kuzatuvchilarim. Mana bugungi make-up darsligimizni o'zim sizlarga chiroyli qilib, oson qilib tushuntirib bergim keldi. Birinchi bo'lib yuzlariga yuz bazalarini surib oldik, yuzlarini bir xil tonda yumshatib oldik va qoshlarni gel bilan chiroyli qilib formalarini ko'tarib oldik. Yuzlariga mos holatda, sizlarni qiziqtirgan holatda chiroyli qilib korreksiyamizni chizib oldik. Korreksiyalarimiz do'mboqroq yuz bo'lgani uchun sal объемный roq tanlandi. Korreksiyalarimizga albatta pomadadan ham qo'shamiz, chunki qizimiz juda ham yoshlar, ularga розоватый оттенка lar juda yarashadi. Burun korreksiyalarini yo'nalish qoshlarini boshlangan holatidan ko'zlarini boshlangan holatigacha sekinlik bilan past tarafga qarab растушёвка qilib chiqdim. Yuzlarini скула larini ham korrektor bilan pomadani qo'shgan holatda растушёвка qildim. Ko'zlarini ustki holatini qoshlarini terilgan shaklga kirgizib, konsiler surib, uni ham yedirib chiqdim. Va рассыпчатый pudradan foydalangan holatda yuzlarini quritib oldim. Румяна, haylayterlarimizni berib oldik. Yuz tayyor bo'ldi. Endi ko'z sohasiga o'tsak bo'ladi. Ko'zlariga bazaviy тень larni surib oldim va ko'zni oldi qismidan kichkina бочонок кисть bilan средний темный rangdan boshlab oldidan растушёвка qilishni boshladim. Bu ombre texnikada judayam oson usulda ko'zni formalarini har qanaqa bo'lgan formalari bilan oson usulda ishlasanglar bo'ladi. Ikkita ko'zni boshlangan va tugagan qismidan boshlab растушёвка ni ikki tarafga sekinlik bilan yoyib chiqib ko'taramiz. Oldi qismiga темный roq, orqa qismiga светлый roqdan boshlasanglar, ancha sizlarga удобный bo'ladi. Mana растушёвка ni qildik, ozginagina glitter клей larimizdan foydalanib блёстка larimizni yopishtirib oldik. Блёстка larni qo'lda yopishtirmasliginglarni maslahat berardim, chunki xira bo'lib qoladi. Пышный roq кисть da yopishtirsanglar, блёстка laringlar juda chiroyli, блестящий bo'lib ko'rinadi. Подводка larimizni ingichka qilib oldidan boshladik va dum qismiga ozgina объем berib, qoshni tugagan qismiga yo'naltirib растушёвка qilib chiqdim. Темный roq rangda ingichka кисть bilan ko'zdan ozgina bir chiziqgina светлый qoldirgan holatda тень bilan растушёвка qilib chiqdim va yordamchi кисть lar bilan yoyib chiqdim. Shunda ko'zni tagidagi mayda ajinlar ko'zga tashlanmaydi. Chiroyli shaklda formalar ko'zni ochuq holatda ko'rsatib beradi. Har doim kiprik qo'yishdan oldin man тушь qo'yib olaman. Bu judayam удобный, qizlar. O'shanda qo'yayotgan kipriklaringlar yuqoriga ko'tarilib, ko'zni ochuq holatda, katta-katta holatda ko'rsatadi va kipriklaringlar, qo'yilayotgan kipriklaringlar 3D holatda chiroyli ko'rinadi. Bir-biriga yopishib ketmaydi. Boshida gel qilib qoshlarni formaga solganimiz uchun qoshlarni formasini bo'yash endi ancha oson bo'ldi. Xohlagan shaklingizda bo'yasangiz bo'ladi. Terilmagan qosh bo'lganiga biza konsiler bilan chetlarini yopib olganimiz uchun formalari yuzlariga mos holatda chiroyli shaklga kirdi. Man тень da bo'yayman. Kimga qanaqa удобный, xohlaganingizda. Faqat iloji boricha qiz bolalarni светлый tonda bo'yashga harakat qilinglar. Lablarini chegarasini темный roq qalamda bo'yab oldim va albatta светлый roq qalam bilan shu темный roq konturimizni chiroyli qilib yoyib olamiz. Shunda lablar пухленький, chiroyli, tayyor effekti bo'ladi. Bemalol rangga kirgizsak bo'ladi. Yuzlariga mos holatda, yoshlariga mos holatda pomada surib oldik. Mana make-upimiz tayyor bo'ldi. Bebaho kuzatuvchilarim, bugungi qo'ygan darsligimdan sizlarga qanchadir manfaatli bo'lgan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Albatta yana davomiy darslar qo'yishga harakat qilaman. Sizlarni hammanglarni yaxshi ko'raman. O'rgatgan darsliklarim yaxshiliginglarga, barakanglarga, albatta katta yutuqlaringlarga xizmat qilsin. Yaxshilikda ko'rishguncha, inshaalloh, sog' omon.